yigirma to'rt soatni ichida ellik daqiqa xudoga ibodat qilishlikni buyurdi bu ham o'zimiz uchun ekan xudoga kerak emas ekan farishtalarni ichida eng kattasi jabroil alayhissalom ekan boshi yetti qat osmonni tepasida oyog'i yetti qat yerni tagida o'shanday zot uch yuzta qanati bor ekan qonatini yozsa yer yuziga qopqa bo'lib qolar ekan qanati bir biriga o'xshamas ekan xudoga aytdi ey olloh mendan ham chiroyli maxluq yaratganmisan dedi yo'q faqat seni yaratdim dedi o'sha jabroil alayhissalom shuni shukronasiga ikki rakat namoz o'qidi birinchi rakatida o'ng oyog'ini qo'yib chap oyog'ini ko'tarib yigirma ming yil turdi deydi ikkinchi rakatida chap oyog'ini qo'yib yigirma ming yil qirq ming yilda bitta oyog'ida ikki rakat namoz o'qidi qirq ming yil ketdi boshini sajdaga qo'yib ey olloh ojizlikman qilgan ibodatimni qabul qil dedi xudo aytdi ey jabroil rost ibodat qilding seni ibodatingni qabul qildim sendan keyin hech kim bunaqa ibodat qilolmaydi magaram oxirgi zamonda habibi muhammad alayhissalomni ummatlari keladi ular qancha tashvish bilan o'ylar bilan quloq qoqib qo'yib pulini sanash bilan tahoratida shikastalik bilan ozgina daqiqada besh o'n daqiqada ikki rakat namoz bomdodni o'qiydi seni qirq ming yil o'qigan namozingdan o'shalarni ikki rakat namozi menga yaxshi degan ekan xudo taolo u namozi bomdodimiz ekan jabrail alayhissalom hey parvardigor 40 ming yilda o'qigan bo'lsam ular ozgina daqiqada bola chaqasini o'ylab turib o'qigan namozi qandayham ulug' bo'lsin deganda de, sen o'zingni ixtiyoriyman o'qiyapsan ular meni buyrug'imni bajaradi degan ekan o'shaning uchun ulug'larnii ko'p degan ekan. bir o'ylash kerak qarang minha xaloqnakum va fiha nu'idukum va minha nukhrijukum Turpadan yaratgan bo'lsa yana turpaqqa olib borib qo'yadigan bo'lsa borishimiz ham xudoga bo'lsa xudo o'zi yaratdi o'lganimizni ham xudoga ro'par bo'lsak oyoq qo'limizni baylaydi jag'imizni tag'adi qabrga qo'yadi kerak bo'lsa ustidan g'ishtni terib o'zimizni o'glimiz ham mahkamlab billayotgan xotinimiz bir kun yotolmaydi yonimizda o'g'limiz bir soat turmaydi savol javob bo'lguncha o'tirib turing ham demaydida o'shanday tanho qop qora go'rda ham siz bilan biz xudo bilan bo'lib qolamiz xudoni o'ziga boramiz shu xudoga ibodat qilmagandan qo'rqish kerakda shu xudoga namoz o'qimagandan qo'rqish kerak xudoni nazdida eng yomon odam benamoz odam ekanda eng yomon odam benamoz odam hamma aytadi ishim yurishmayapti qayerga borsam ekan hechaga ega borma boshingni aylantirib farg'onga borib nima qilasan xudoni o'ziga yalinavur ishingni yurishtiradigan o'zi kasal o'lsa tezda chilyosin qilar ybor masjidga pul olib borib voy kasal turib taarraf ilallohi yarifka olmasdan turibkasal o'lmay turib xudoni o'ziga uchrab qo'yganingda xudo labbay derii bir odam sayohatga chiqqan ekan unga bir mo'ysafid sherig o'pidi ertamandan kechgacha yurishib kechqurun bir daraxt tagiga kelib charchab endi yotaman deganda halim mo'ysafid qadam bosib qochibdi ey birodar ertamandan beri billamiz endi qoraydi kechqurun bo'ldi bir billa yotmaymizmi desa sen meni tanimading debdi halim mo'ysafid men odam suratidagi shayton edim senga bugun hamroh bo'lgan edim men hayotimda sajda qilmagan yerim qolmagan xudoga shunaqa sajda qilganman ko'p ibodat qilganman lekin xudo bitta gap aytdi odamga sajda qilgin dedi de, bir marta shu odamga sajda qilmaganligim uchun umr bo'yi qilgan ibodatimni hammasini hayf qilib xudo taolo dargohidan quvlab tashladi sen bir kunda besh marta xudoni gapini qilmayapsan bomdodni o'qimading peshin asr shom xuftonda o'qimay yotibsan endi seni tepangga bir balo kelib qolsa men ham sheri bo'lmay deb shayton ham qochib ketgan ekan haligi benamozdan sen bir kunda 5 marta sajda qilmading men bir umrim bo'yicha bir marta sajda qilmaganligim uchun shayton bo'lib qolganman sen mendan ham yomon ekansan deb shayton qochib ketgan ekan O'ylash kerak. shuning uchun qaysi inson kechkurun yotishi bilan Azroil alayhisalom lashkarini jo'ratar ekan tezda borib jonini olib kelgin bu bugun ibodat qilmadi namozni xuftonda o'qimay yotdi shuni ibodat qilmaganligi uchun xufton o'qimaganligi uchun tezda qabiroq qilib kelgin der ekan shunda jabrail alayhissalom ham o'zini lashkarini jo'natib yo' rahm qilinglar hozir o'qiydi hozir o'qiydi deb u jonini olaman deb turar ekan bu hozir o'qiydi deb tong ottirib ottir ekan qo'rqish kerak payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam ko'chada ketayotganda bir alomon keldi alomonni oldida bir tuya keldi tuya til, tilga keldi al amon al amon ya rasululloh dedi yo rasulolloh meni saqlab qoling dedi tuya tilga kirdi orqasidan haligi odamlar yetib keldi nima gap dedi odamlar aytdi biz bu tuyani sotib olganmiz yuk tashiymiz suv tashiymiz xizmat qilamiz qildiramiz bizni xizmatimizni qilmay qochib kelyapti degan ekan rasululloh tuyadan so'radi bular seni pulga sotib olgan ekan shularni xizmatkarisan nima uchun sen bularni ichidan qochib kelyapsan deganda yo rasululloh bular turgan qishloq qavmlari namozi xuftonda o'qimay yotadi o'shalar namozi xuftonda o'qimaganligi uchun kechasi balo kelib qolsa baloda qolib ketmay deb qochib kelyapman agar bular sizlazga va'da qilsa quftonda o'qib yotamiz desa ena borib xizmatini qilaman degan ekan tuya jonivori benamoz sababli hayvonlarga ham zarar kelishi mumkin ekan xonadondagi hayvonlarga zarar kelib qolishligi mumkin ekan qarangda bir vaqtda bir qabrda azob bo'layotgan ekan ulug' zotlar nima bo'ldiekin deganda tushida ma'lum bo'lgan ekan o'sha qabrni tepasiga bir qush kelib qo'ngan ekan o'sha qush kelib qo'nganligi uchun qabrda azob bo'layotgan ekan so'rashdi nima uchun qush kelib qo'nsayu bu azob bo'ladi desa u qush qabrga qo'nishdan avval bir benamozni xonadoniga qo'ngan ekan o'shani kasofatidan bu qabrga azob bo'layotgan ekan bir ajoyib shu benamozlar haqida kitob bor edi shu kitobda bir narsani yozgan qo'rqasiz benamoz bir luqmani olib og'ziga soladi solayotganda haligi luqma tilga kirar ekan ey benamoz sen meni yemasang bo'lar edi sen meni yeb gunoh ishlarga sarib bo'lasan seni mabodo badaningga men aylanib najosat bo'lib tushmasdan badaningga go'sht bo'lib qolsam seni azobingga men ham sherik bo'laman der ekan seni o'rniga bitta namozxon yeb namoz o'qib ro'za tutib ibodat qilsa o'shanga men ham hissam qo'shilib qolaredi quvvat olar edim der ekan endi benamoz uydan safarga bozorga u yoqqa bu yoqqa chiqib ketayotganda de, devor bosgan yer aytar ekan hey benamoz qaytib shu xonadonga kelmagin sendan biz zerikdik der ekan yer aytar ekan shu bizni bosmaganingda bo'lar edi deb turar ekan kiyimlar <imlehrate> aytar ekan agar bizga xudo jon berganda sendan biz qochib ketar edik shu so benamozga biz avrat bo'lmas edik bekinib turmas edik ekan benamoz o'lsa yuvayotgan suv ham aytar ekan isrof seni tepangga bizni quyyaptida namozxonni tepasiga quyganda yaxshi edi der ekan kafan aytar ekan esigina senga o'ramaganda bo'laredi qabrdagi azoblarga biz ham sherik bo'lib qolamiz der ekan haligi joni yo'q surib dod deb turar ekanda shu benamozga meni o'ramanglar qabrda azob bo'lsa shu men sherig bo'laman deran endi olib borib qabrga oliborib qo'yganda qabr dod der ekan ko'rganmiz ikki soat qabrga olib kirolmaganlarni ko'rganmiz ikki soat qabrga olmagan qabr dod der ekan shuni o'rniga bitta namozxonni olib kelinglar shu benamozni qo'ysanglaru azob bo'lsa biz ham shunga sherik bo'lamiz yanidagi qabrdagilar ham murdalar ham dod deb turar ekan bitta benamoz qo'shni o'lyaptida bizga deb dod deb turar ekan shuning uchun sofi ollpirimiz aytadilar benamozni yuvmangiz eltib lahatga qo'ymangiz chanqasa suv bermangiz anqa bo'lsin benamoz dedi. namoz o'qimagandan keyin uni nima qilasan yu deyapti ovora qilib uni qabrga olib borib ham nima qilasan eng achinarli holat juda achinarli holat er namoz o'qisa ayol namoz o'qimasa yo ayol o'qisa er o'qimasa ko'rpada bitta hayvonbilan yotganday bo'lar ekan xudo saqlasin shuning uchun kiyobonlarimizdan so'raymizki kelinlarimizdan opa singillarimizdan ibodatga mahkam bo'ling bu ibodat bir zotni olim ekan ulug' zot ekan qayerda ma'ruza qilsa aytar ekan ey birodarlar o'likka yig'lamanglar o'likka yig'lashlik sannab yig'lashlik gunoh derak tasodif o'zini o'n oltiga kirgan farzandi vafot qilibdida katta chorsini baylab dod deytgan ekan xalq e tahsir o'likka yig'lamang deredingizu nima yig'layapsiz desa o'g'limni o'lganiga yig'lamayapman sajda qilmay o'tib ketib qoldi shunga yig'layapman degan ekan boshi sajdaga tegmayo'ti